Muhriddin Zaidov degan birodarimiz Fozil Qori haqida gapirib bering debdilar. Fozil Qori rahimahulloh mustaqillik davrida din da'vatchisi sifatida tanilgan, Alloh rahmat qilsin, juda bag'ri keng, xalqni muhabbatini qozongan, yoshlar juma namozida suhbatini olaman deb minglab odam masjidlarda yig'ilgan. Suhbati ta'sirli, o'ta ya'ni ajoyib yoqimli suhbat qila oladigan inson edilar. Endi albatta fiqhi masalalar, ba'zi masalalarda o'zlari aytardilar, "Mendan fiqhni so'ramanglar, men din da'vat qilaman" derdilar va voqealikka ko'p narsani misol keltirardilar. O'zlarining ijtihodlari bor edi. Ko'pincha masalan, mana bu show biznesda yurgan masalan askerchilar, boshqa har turli yo'ldagi odamlarni ham, ular ham musulmonni bolasi, bularni ham dinga da'vat qilishimiz kerak deb ijtihod qilib, hatto konsertlarga borardilar. Buni vaziyatni u kishini ijtihodi, u kishi borib, u kishining da'vatini qabul qilib, muhabbat qo'yib, unga kishini o'ziga ustoz deb bilgan ba'zi odamlar o'zini atrofidagi odamlarga namoz nima, halollik nima, iymon nima, oz-oz bo'lsa yetkazdi. Yetkazdi, bu ta'sir bor ya'ni. Albatta, u bu bilan ularni qilayotgan ishini oqlashlik mutlaqo gap yo'qda, lekin Fozil Qori akani shunaqa jasoratlari bor edi. O'zlariga nisbatan otiladigan toshlarni hammasini bo'yinga olib, bu ishda shu qilayotgan ishlarini savob deb harakat qilardilar. Minglab odamlar u kishining da'vatlari bilan iymonni, ibodatni, ihsonni, bir qancha yaxshiliklarning lazzatini topgan. Mustaqillikda yangi mana shu islom haqida yangi tushunchalar, odamlar yangi dinga qiziqishlar bo'lgan paytida shu yoshdagi odamlar hammasi Fozil Qori akani eshitmagani yo'q. Kasetalar chiqib tarqatilardi, har bir juma suhbatlari tarqatilardi, dushanba, payshanba suhbatlari bo'lardi. Alloh taolo rahmat qilsin. Ko'p bemorlik tortib dunyodan o'tdilar. Hatto din masalasida davlat maslahatchisi ham bo'lganlar. Hatto o'sha og'ir vaziyatlarda 99-yil portlashlar, musulmonlarning ichidan chiqqan demakiya tariqatining bolalari musulmonlarning boshiga bir qancha tashvishlar yog'dirishgan paytida bu Fozil Qori akalar juda og'ir vaziyatlarda ham musulmonlar taraf bo'lib, qanday qilsak musulmonlarga yaxshi bo'larkin deb rosa xizmat qilganlar. Alloh rahmat qilsin. Men Ma'hadga Namangandagi Mulla Qirg'izdan keyin 2000-yilda Ma'hadga kelib imtihon topshirganman. Imtihon topshirganimda Fozil Qori aka mendan imtihon olgan. Hech esimdan chiqmaydi. U kishi adabiyotdan savol berib qo'yganlar. Bizni o'zi eskidan adabiyotga anaqamiz bor. Biz shunaqa adabiyot, adabiy muhitda katta bo'lganmiz, atrofimiz yozuvchilar, shoirlar, badiiy, siyosiy bahslar, tortishuvlar ichida bo'lgan. Shuning uchun juda ko'p o'zimiz ba'zi kitoblarni boshidan oxirigacha o'qimagan bo'lsak-da, boshidan oxirigacha eshitganmiz. Shunaqa o'qishlar bo'lardi. Yoshligimda menga hikoyalarni yodlatishgan. O'sha ba'zi hikoyalarni boshidan oxirigacha yodlaganman. Kecha suhbatda aytdik-ku, Kalamakatori, Chantramori degan gaplar bo'lardi-yu, Murod Muhammad do'stni hikoyalari. O'shalarni yodlaganman yoshligimda. Adabiyot haqida gap chiqib ketganda mendan adabiyot haqida savolda so'raganlar. Boshqa fanlardan o'tganman, shu suhbat. O'tgan kunlarni so'raganlar, Otabek janrini. Otabek kim? Asli kim u? Ya'ni hayotda kim u? Deb. Keyin oddiy imtihonda so'rab turib 10 minutdan keyin qo'yib yuboradi. Yarim soat, 40 minut gaplashib o'tirganmiz. Keyin menga 5 qo'yib berganlar. Fozil Qori akani 5 bilan Ma'hadga grantga o'qishga kirganman. Juda ko'p odam aytadiki, Ma'hadda tanishing bo'lmasa kira olmaysan. Haqiqatda meni tanishim yo'q edi o'sha paytlarda-da. Ma'hadga o'qishga kiraman desam, ustimdan kulardi tanishlarim. Sana Sanmi? Ha, deyishardi. Buni ochiq oydan aytishardi. Ma'hadda tanish bilishsiz kirib bo'lmaydi deyishardi.
aytardim ki eng katta tanishim bor meni. O rostdan 5 vaqt unga aytyapman hozir. Shunaqa kulgi qilardik lekin bu haqiqiy ishonch bilan harakat qilganman. Keyin o'sha oxirgi ma'naviyatdan bo'lgan suhbatda katta baho qo'yib berganlar. Grantga kirganman. Grant pulim ham yo'qdi o'zi. Kirgandan keyin kontrakt to'lash kerak. Kontraktga pulim yo'q meni. Qatdan olaman pulni. Boshim qotib turibdi. O'tdim, kirsam grantda turibman-da. Pul to'lamaysiz, bo'ldi. Faqat o'qisangiz bo'ldi. Kirib ketganman o'shanda. Muhammad Rasul aka degan domlamiz bor, u kishi yordam berganlar ko'p masalalarda. O'sha paytda Fozil Qoraka bilan suhbatlashganman o'zim. Birinchi suhbatlashganim shu. Keyin ko'p bo'lib kishining suhbatlarida yonma-yon yurib gaplashmaganman, lekin ziyoli inson edi. Ziyoli. Sherni tushunadigan, she'riyatga, adabiyotga muhabbati bor, janrlar masalasida fikrlaydigan, fikri keng odam edi. Da'vatchi fikri keng bo'lmasa qiynaladi. Fikri keng ko'rganman o'shanda juda ya'ni hurmatlari qolganmanda. Alloh taolo rahmat qilsin. Qilgan xizmatlarini Alloh qabul qilsin. Bular qilgan xizmatni hech yarmini, mingdan birini qilmaganlar u kishiga tosh otadi. Tosh otmanglar birodarlar. Bu ummat shunaqa xazina. Kimdir qandaydir xizmat qiladi, kimdir boshqacha xizmat qiladi. Xizmat qilganning haqqiga duo qilish kerak. Bo'ldi, tamam. Ahli bid'atlar mutlaqo xizmat qilmaydi. Kecha Mahmudga necha marta savol berdim. Nima xizmat qilgansizlar? Biz hidoyatga sabab bo'lganmiz. Nima qanaqa hidoyatga sabab bo'lgansizlar? Kimni hidoyat qildinglar sizlar? Yashirin kimmidir hidoyat qilgan, o'g'liga qo'shtirma. Obid Qorakani bitta masjidida hidoyat topgan odamni mingda biri sallada ergashmagan sallaga. Abdubali Qorakalarning qilgan xizmatlari. Albatta xatolari bor, lekin biz uni aytmaymiz. Ular qildi xizmatni, musulmonlarga dinni tanishtirdi. To'g'ri, radikal salafiy tushunchadan ularni qo'lda tarbiya topgan bolalar biroz radikallashdi. Fanatik bo'ldi, ya'ni mutaassib, mutaassib bo'ldi. Hozir ham o'shalar mutaassiblar. Hozir ham o'sha biz Yusuf Davronga ergashamiz, Sodiq Samarqandiga ergashamiz deganlar bilan yaxshilab gapiring, gaplashing, mutaassib bular, bizni domlamiz deydi. Ey, islom ummatining ahli ilmlari bular. Mutaassiblik qilmalaring. Sizlar o'sha Abdulla Qorakani yomonotlik qilayotganlar, Obid Qorakani yomonotlik qilayotganlar sizlar. Nimaga? Hazratga tosh otasizlar, ha? Undan ko'ra Abdulla Qoraka zo'r edi. Qattan bilasan zo'rligini. Uni ham xizmati bor, Hazratni ham xizmati bor. Solishtirsang qiyomatda uni bilasan, sen bilmaysan-ki. Ahli ziyo biladi uni. Kimni xizmati qay darajada? Buni chamalamagan odam dushmanga quloqlik qiladi. Kecha Mahmudga aytdim, sen quloqsan dedim. Ha, quloqligini tan oldi. Ko'ringlar, ko'ringlar, o'tdi juda gap so'zlar bo'ldi. Keyin menda uni suhbat bo'layotganda mikrofonim yo'qligi uchun qattiq gapirib yuboribman. Xuddi haligi o'sha u odobli bo'ladi o'zicha. Atrofidagilarni shunaqa qilib gipnoz qiladi. U atrofidagilar shu gipnozga tushadigan bolalar o'zi. O'zi umuman shu birodarlar. Islom diniga xizmat qilib o'tgan ulamolarimizni Alloh rahmat qilsin. Ular haqida illoki yaxshi gapni gapirishimiz kerak. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Zukuru mahasina mavtakum va kuffu an masawihim." Mavto vafot etganlaringizni yaxshiliklarini eslanglar, zikr qilinglar. Yomonliklaridan tilni tiyinglar deganlar. Shuning uchun ularni o'tganlarini bo'ldi, ketdi, o'tishdi. Endi oldinga qarashimiz kerak. Ularga ya'ni ta'assub qilib, fanat bo'lib, seni domlangdan meni domlam zo'r qilib, ikkita qo'chqorni urushtirgandek qilmaslik kerak. Alloh rahmat qilsin Fozil Qorakani. Qilgan xizmatlari ko'z o'ngimizda bor. Butun inson ummat biladi buni. O'zbeklarda tanimagan odam yo'q. Dinga qiziqqan odamdan eshitmagan odam yo'q u kishining suhbatini. Ha, nimasidir borki, xizmat qildi u. O'tirib olib, Zufar nima deyapti? Ha, domla Hindistoniy. Ha. Xatosi ko'p uni. Yaxshiligidan. Undaqa mutaassib, masxar.
Ozinga shoptali qoqi. Sen kimsen o'zing? Sen kimsen? Hiç kimmezsin. Domna Hindistonini gapirishga haqqing yo'q seni. Seni gapirishga haqqing yo'q. Sen domna Hindistoniylar qilgan xizmatni agar qilmaganda edi, sen alkash bo'lib yurarding balki. O'sha domna Hindistoniylarning qilgan xizmatining samarasi olarak sen yaşayotgan joyga din, shariat masalalari yetib keldi. O'shalarning mevasini yeb endi ha domla Hindistoniy deganinga balo bormi? İştenin yırtık, iştenin yok da Zufar. Tizzası yırtıkı kulesen. Şunun için ulamalar hakkında biraderler hassas olarak buluşumuz gerek. Allah rahmet kısın. Müzik